Bugün sizlerge bir ekskluziv sovg'am bor. Bunday archalarga talab juda ham katta. Bu girlanda bittagina, lekin uzunligi 8 kilometr. Ushbu yulduz 2004-yildan beri har yilgi archaga o'rnatiladi. Har yili yangi yilga 2-3 kun qolganda biz aynan yangi yil to'g'risida eng zo'r kinolarni tomosha qilamiz. Xususan menga juda ham Один дома два потерявшихся в Нью-Йорке киносы ёқади. 1992-yilda bu kino shu yerda Nyu-Yorkda olingan edi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Bugun sizlarga bir ekskluziv sovg'am bor. Siz bilasizki, Один дома два kinosida Kevin McAllister, ya'ni Macaulay Culkin o'z oyijonisi bilan dunyodagi eng mashhur archani tagida uchrashib qoladi. Mana shu yerda. Va ushbu epizod qalbimizda bir alohida joy olgan va biz hozirda aynan shu joyda turibmiz. Ushbu kinoni ushbu epizodi olingan joyda. Hurmatli do'stlar, mana shu video orqali sizlarga dunyoning eng mashhur archasi to'g'risidagi, ya'ni Rockefeller Plaza degan archa to'g'risidagi eksklyuziv 5 ta faktlarni ko'rsatib berishga harakat qilaman. Demak, ushbu videoni birgalikda oxirigacha tomosha qilishni boshlaymiz. Bunday archani birinchi marotaba Nyu-Yorkda 1931-yilda qo'yishgan edi. U paytda 6 metrli oddiygina archaga klyukva mevalarini, girlandalarni ilib qo'yishgan va konserva bonkalarini. Tunchalik chiroyli bo'lmagan va keyingi yil hech narsa qo'yishmagan, lekin 1933-yildan boshlab mana shunday archa har yili Nyu-Yorkda qo'yilishi boshlangan va o'sha paytdan beri shu kungacha bu Nyu-Yorkda milliy an'ana deb hisoblanadi. Shuning uchun ham butun dunyodagi eng mashhur archa mana shu deb hisoblanadi va bu bizning eng birinchi faktimizdir. Har yili bu archani har xil shtatlardan olib kelishadi. Ba'zida Connecticutdan, ba'zida Nyu-Jersey, Nyu-York yoki Vermontdan. Lekin shunaqa sharti bo'lish kerakki, aynan Amerika hududida ushbu archa o'sgan bo'lishi shart. Bir marotaba bu shart bajarilmagan. 1966-yilda bunday archa Kanada o'rmonlaridan olib kelingan edi. Bunday archalarga talab juda ham katta. Birinchidan, uni bo'yi 20 metr bo'lishi kerak, eniga esa 10.5 metr. Va bu bizning ikkinchi faktimizdir. Ushbu archa har kuni 24 soat davomida charaqlab turadi. Bunday charaqlab turishni biz 6 yanvargacha kuzatishimiz mumkin. Bu archani ochilish marosimiga har yili dunyoning eng taniqli yulduzlari kelib ishtirok etishadi. Sting, Brad Midler, Liza Minnelli, Lady Gaga va xudo xolisi yaqin kelajakda men ham kelib ishtirok etaman. Yaxshi niyat yarim korova, ikkita yaxshi niyat selva korova. Va bu bizning bugunga 3-chi faktimizdir. Ushbu archani o'rab turgan girlandalarga e'tibor bilan yaxshilab qarang. Bu girlanda bittagina, lekin uzunligi 8 kilometr. Ushbu 8 kilometrlik girlanda bilan biz bemalol Nyu-Yorkda joylashgan markaziy parkni o'rab chiqsak bo'ladi. Mana shu rangli svetodiodlarga e'tibor bilan qarasangiz, ular nafaqatgina oxirgi nanotexnologiyalar bo'yicha qilingan, chunki aynan mana shu svetodiodlar bemalol elektr energiyani tejamkorlik bilan ishlatishga qaratiladigan texnologiyalar desa ham bo'ladi. Bu svetodiodlarni soni ushbu archani ustida roporasi 30 mingta va bu bizning 4-chi faktimizdir. Dunyoning eng mashhur archasini yulduzli joyi bu uni yulduzi eng cho'qqisida joylashgan. Ushbu yulduz 2004-yildan beri har yilgi archaga o'rnatiladi. Bu yulduzning kattaligi 3 metrdan iborat, og'irligi 250 kilodan iborat. Bu yulduzni ushbu archa uchun beg'araz, bemaraz qolaversa, bepul tarzda Avstriyaning eng mashhur kompaniyalaridan biri bo'lmoqchi Swarovski kompaniyasi sovg'a qilgan edi. Va bu bizning bugunga oxirgi 5-chi faktimizdir. Ishlaringizga omad va mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda bizning kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos hozirning o'zida bizning kanalimizga obuna bo'ling va mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. Rus tilida podpisatsiya.
İngiliz tilida subscribe, o'zbek tilida obuna bo'lish. O'shaga shundoqini bosib qo'ysanglar va oldidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi deb. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkdagi eng mashhur archa Rockefeller Plaza'da ko'rishganda, ko'rishguncha.